Necha bo'ldi soat? 8dan ozgina o'tdi, oyi. Ozgina 6 soatmi? 6 soat 42 minut. Kim bilan yuruding? A, Umid bilanmi yana? Yo'q, a, O'sha bolaga qo'shilding, aynidingsan. Ishingni ham orqaga tortyapti o'sha bola. Mani onaligimni bilasanmi? Bilasanmi qanaqa xavotir oldim? Organlaringni o'ldirib kimdir sotardimi yoki moshina urib ketdimi deb o'yladim. Yadingga o'xshamay o'l. Assalomu alaykum, aka. O'rtog'ingman man bilan hazillashasan. O'zingiz aytgansiz-ku, o'rtog'imiz san bilan deb. Aldaganmidingiz? San o'rningga mushuk boqsam bo'lmasmidi? 3ta kirib kelmasdi uyiga. Keyin sendan kamroq ovqat yerdi. Ana, oyi, sizga mana buni olib keluvdim. Man bu narsa uchun seni urishayotganim yo'q, sendan xavotir olganim uchun urishyapman. Yo'q, oyi, bu chin ko'ngildan sizga mana shunaqa katta qilib qo'yganingiz uchun. Ha, shunaqami? Unda kam bu, yana qo'sh. Bo'ldi, kartangizga tushdi qolgan, oyi. Seni ham tushunaman, bolam, ishing ko'p-da. Umidjonni olib kelmadingmi, ja yaxshi bo'laydi.